Yopilyapmiz aka, o'shanga yig'ishtirib to'rlarni deyishdi. Ana nima ayb aka, xo'jayinni beshik to'ylari bo'layotgan bo'lsa? Man nima beshik to'yayotgansiz? Yo'q. Man o'tiribman, aka, jinnimisiz? Qolganlardan yig'ishtiring, nima menga aka? Yo'q, qolganlar oqdi. Man qoramanmi? Birinchi bo'lib sizdan yig'ishtirishimni so'rashdida. Uzr aka. Hop. Bu qolsin, suvim. Mayli, ichaman. Oling, bo'ldi, yeyman. Chiqib ketishingiz kerak-da bu yerdan. E, chiqib ketaman, 5 minut o'tirib turing. Ne? O'rtog'im keladi. Ne? Olib beraymi? Yo'q. Beraymi suv? Tashqariga chiqing, gaplashib olamiz. Instagramdan любой videoni kopiratsiya qilasizda, bitta tashlasangiz, 1 sekundda chiqarib beradi. Ответьсini bosib turib, ketishingiz uchun bilan round deb yozsangiz, любой videoni кружок chiqib beradi, ko'rasizmi? Buni kim qila oladi? Sayt bera oladigan sayt Insta bot qila oladi aka. Ha, reklama juda taqib yurgan ekansan. Yo'q. Shu to'lash esingizdan chiqib qolibdi. Shu to'lamayman. Ne to'lamaysiz? Yemadimmi oxirigacha? Voy, Olib ketib qolding-ku. yetishlab qo'ydingizmi? Hop, Buni qusib bering, buni hisoblamayman. qisib beraman, hisoblaysan.